huquqingizni biling, firibgarlar o'ljasiga aylanib qolmang degan mazmundagi eslatmalarga ko'p duch kelamiz. Lekin negadir ishonuvchan odamlarimiz ustoz faranglarning qarmog'iga ilinib qolaverishadi. Ayniqsa, mana shu ishga kiritib qo'yishni va'da berib, pul talab qilayotganlar ko'p uchramoqda. Xususan Surxondaryoda ham shunday firibgarlik faoliyati fosh etildi. Ko'ramiz. Ikki nafar ustozamon sheriklar tuzgan puxta reja ular kutgan natija bilan yakunlanmadi. Aniqroq ishga kiritish evaziga mo'may daromad ilinjidagi kimsalarning noqonuniy xatti-harakatiga o'z vaqtida chek qo'yildi. Ya'ni Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Muzrabot tuman bo'limi hamda Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda 1964-yilda Termiz tumanida tug'ilgan shaxs boshqa bir fuqaroni tanishlari orqali chegara qo'shinlariga ishga kiritib qo'yishiga ishontiradi. Ishga kiritishning o'zi bo'lmaydi deya xizmat evaziga 2000 AQSh dollari berishini aytadi. Va kelishilgan summani firibgarlik yo'li bilan olib, shundan 900 AQSh dollarini muqaddam firibgarlik jinoyati bilan sudlangan. Hozirda hech qayerda ishlamaydigan sherigiga yetkazib berayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.